Mana Buxoro shahar Master avtomoykada ish qizg'in ketyapti. Klientlarimiz. Bu yerda biza bitta Spark avtomashinasini olib qo'yganmiz. Bu yerda ana Kia Avto Chadongcha. Bu degani Koreya avtomashinasi. Hyundai Sportage. Diskani chiroyligini qarang. Rosa yaxshi mashinada. Maslahat beraman olishlaringizni. Yopishlar avtomat. Kia Avto Chadongcha. Kia mashinasi Sportage. Buxoro nomer, nomerlarning chiroylisini qarang. 71. Spark ham yomon mashina emas, Spark ham ajoyib mashina. Bitta yana bitta Cobalt olib qo'yganmiz. Cobaltni ham nasib etsa chiroyli qilib yuvib beramiz. Bu Cobaltni xo'sh, kuzovi sal bleski yo'qolgan edi. Buni blesklar bilan nima qilib beramiz? Kimni mashinasi bleski yo'qolgan bo'lsa, salarka bilan bir marta yuvib bersalaringizda bleska ochiladi. Motorchalari. Kimki moyka biznesini qilmoqchi bo'lsa, moyka biznesi yaxshi. Moyka biznesi ochsalar yaxshi. Ana bu yerda biza balansirovka, vulkanizatsiya deyiladi, shinamontaj. Vulkanizatsiya xizmatlarimiz ham bor. Razbotovniy, balansirovka. Ana bu yerda biza nimani kompressorni yoshtirib qo'yganmiz, ovoz baland chiqqani uchun. Mana xizmatlarimiz hammasi yaxshi. Buxoro shahar Xo'sh, aeroport tomon Tuxumbarak choyxonasida joylashganmiz. Kimga xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol kelaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Do'stlar, like va podpiska bosishni unutmaymiz. Like va podpisatsiya bosamiz. O'zbekchasida obuna bo'lamiz degani.